X70 Plus Limited Edition bilgan biladi, bilmagan esa men bilan bahslashadi. Firdavsjon ukam, X70 Plusimiz shunaqa ko'rinishda 2023 yil sotuv bo'yicha top 1 ni egallagan. 23 yil uzun o'tib ketgan, Marshod aka, 24, baribir 24. Mayli, mijozlarimizni qo'yib beramiz, o'zlari tanlashadi. Birinchi bo'lib mashinani plusdan boshlaymiz. Yangicha dizayn, 3D matritsa, oblitsovka. O'zimizning top 1 ni egallagan klassik oblitsovkamizdan qolmasin. Birta barmoqda boshqariladigan elektrousilitel rul. Zamonaviy elektrousilyonniy ruchnik. Ostikovi skorosti. Ikki tomonlama klimat nazorati, sovuqlik va issiqlik. Uchishga moslashgan xotira o'rindig'i. Simsiz quvvatlash tizimi. Video registrator, 540 gradus kamera, migалка, автостоп, полоса удержания, обдув подогрев, холодильник. Rejimlari 3 xil bo'ladi. Yana nima kerak? Abu nima qilyapti bu? Tunda ham 1 km uzoqlikdan ko'rinadigan oq marvarid mashina sohibiga ega bo'lishni xohlaysizlarmi? Unda bu mashina sizlar uchun. Ushbu avtomobilimizni xarid qilsangiz, 2 Dubayga chipta yoki qo'shimcha sovg'alarga ega bo'lishingiz mumkin. Bu mashinani xarid qilsalaringiz, 3D oblitsovka va parokka ega bo'lasizlar. Kimga qaysi mashina yoqqanini kommentariyada yozib qoldiringlar. Ha, aytgancha, parolni unutmanglar. Inamarka minish vaqti keldi.